Assalomu alaykum, hurmatli Qo'y bozor nomeradin kanalimiz obunachilari. Mana sizlarga va'da qilganimizdek, Kashtanda haqiqiy lider nomeradinidan topib olib keldik. Mana urug'likka qo'shgani tozasidan. Toza 100% simjun. Filtridan. Mana orqa boshlarini ham ko'rib qo'yasizlar. Akalar, videoni ko'rishdan oldin bittadan like ayamay bosib qo'yinglar. Kanal xudo xolosa manfaatli kanal. Uyaltirmaydi. Qo'chqor kimga ma'qul kelgan bo'lsa, telefon nomerlarini pastga qo'yib ketamiz. Hali ikkinchi endi chiqazayotgan bo'ybastlari. Hop. 85 midi? 85. 84. 84 edi bo'yi. Jonivor asaba qodagan. Mana urug'likka faqat. Buni kilosiga pichib oladi degan emas. Buni kiloga hech kim bunaqa qo'yib bermaydi. Mana. Bular nima deyapti qo'chqor? Nima deyapti? Jonivor. Bilan like bosib, obuna tugmasini, podpisatsiya tugmasini bosib qo'ysalaring. Xudo xolosa bundan ham yaxshilarini topib kelamiz. Xudo xolosa. Bo'ldi. Mana. Bo'ldi. Bundan ham yaxshilarini topib. Bizda faqat urug'likka qo'zi bo'ladi. Inshaalloh. Kanal manfaatli. Keldi arashan. Hop, videoni kuzatib boringlar. Bundan ham yaxshisini chiqazamiz. Inshaalloh hozir. Arashan, hisor, ikazak. Hop, qo'chqor, sovliq, hamma variantidan bor. Xudo xolosa. Urug'likka qo'chqor so'raganlarga ham urug'likka ham. Qo'zilari bor, sotiladigan. Sovuqlari bor. Mamlaq yoshlari bor. Sovuq oldidagi, sovuq urug'i ketishyapti. Xo'p, akalar, manzilimiz Namangan tuman Tepaqo'rg'on qishlog'ida. Qo'ylar hammasi ham sotiladi, shu videodagilar. Egizaklar ham sotiladi, qo'zilar sotiladi, va katta qo'chqorlar sotiladi. Qo'yga qo'shuvchilar bo'lsa. Qo'yga qo'shuvchilarga sovliqlarimiz ham bor. Sarig'idan dumbalarga. Tikka bichilmaydigan dumbalardan bor. Hammasidan bor. Telefon qilaverasizlar. Telefon nomerlari ekran pastiga yozib qo'yamiz. Asosiysi kanalga obuna bo'lib, qizil ekraningizni chekkasiga qizil podpisatsiya tugmasini bosib qo'ysalaring, har kuni urug'likka, zotga yaxshi narsalar chiqarib boramiz. Xudo xolosa kanalimiz manfaatli bo'ladi. Obuna bo'lib qo'ysalaring, obuna bo'lish bepul. Bittadan like bosib, havas qilganlar obuna tugmasini bosib qo'yasizlar. Hop, maslah hamma sotiladi qo'chqorlar. Hammasi narxi bilan telefon qilsalaring, kelishtirib dastavkasi O'zbekiston bo'ylab bepul qilib beramiz. Videoda qanaqadir kamchiliklar bo'lsa, uzr so'raymiz. Hop, qurbonlikka so'ray deganlarga qurbonlik qilamiz. Qo'chqor bormi deganlarga qurbonlikka ham qo'chqorlarimiz bor. 50-60 ta tayyor qo'chqorlar bor, jonivorlar mana. Yotishibdi, qurbonlikni kutib. Mana. Xudo xolosa har qanaqasiga ishingiz bitadi. Har qanaqa sovlug'imi, qo'chqormi, urug'likkami, qurbonlikkami qanaqasidan kerak bo'lsa ishlaring bitadi. Telefon qilaverasizlar. Har doim qo'y bo'ladi, inshaalloh. Hammani qo'rosiga shunaqa qo'ylar nasib qilsin. Bittadan like bosib qo'yasizlar, obuna bo'lib qo'yasizlar. Xo'p, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Videolarda ko'rishguncha sog' bo'linglar deb qolamiz.